Mana yana navbatdagi zakazlarimiz tayyor bo'ldi. Мрамор duxobamizdan hozirgi paytda eng oxirgi urfda bo'layotgan trenddagi mana shu мрамор larimiz ikkita 4,5 metrli, ikkita 3,5 metrli va sakkizta kvadrat yostiqlarni tayyorlab berdik. Mana qirg'og'iga qalin original попуг lardan qo'yilgan, sakkiz qator bir tekisda qavilgan, qizlar. Qovoqlariga o'zlaring bitta baho berib qo'yasizlar. Hozir sizlarga ochib ham обзор larni qilib beraman. Mana, qizlar, qovoqlari kvadrat qilib, har bitta qatori bir biriga shunday to'g'ri kelgan, judayam chiroyli ish bo'ldi. Qaranglar qovoqlarni, qizlar. Orqalari kadifenli bo'lgan. Tovlanishini qaranglar buni, qizlar, tovlanishini. Mana, qizlar, yana kimga shunaqangi ko'rpachalar zarur bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilsalaring, O'zbekiston bo'ylab доставка larimiz bor. Bunimiz hamma цвет idan, har xil расцветка lardan bor.